Safar uchun mo'min odamda juda katta manfaat bor. Rasul Akram alayhissalom safiru tasihhu deganlar. Safar qilinglar, sog'lom bo'lasizlar deganlar. Safar qilinglar, sog'lom bo'lasizlar deganlar. Nega? Safar qilgan odam charchaydi, horiydi, yo'l azobi, go'r azobi degan gap bor. Nega Rasululloh bu yerda safar qilinglar, sog'lom bo'lasizlar deyaptilar? Safar qilish mobaynidachi inson yashab turgan hududidan boshqa hududga borganda havo almashadi. Shunday bir kasalliklar borki, havo almashtirish kerak. Havo almashtirish jarayonida hattoki tish og'rig'i qoladi. Insonning ruhi yengil bo'ladi. Yangi bir holat, yangi bir mamlakat, yangi bir chehra insonlar, o'zga bir qiyofalar insonni ruhan bir yangilanishiga, ma'nan yangilanishiga, sog'lomlashishiga sabab bo'ladi. Safardan ko'zda tutilgan sog'lom bo'lish mana shu ma'noda aytilgan.